Nima gaplar bo'lyaptimi? Kim bu Turksoy? Dadasi, o'g'lingiz Alish-ku. So'rash dadang bilan. Bilak. Yaxshimisiz? Pul olib keldingizmi, dada? Qanaqa tarbiya bergansan bunga, a? Endi men максимальный воспитание berdim. Bu yog'ini o'zingiz berasiz. Nimani urib tashlayapsiz kelgan? Otangni og'ziga. Yo, hozir ishtoniga biror narsa qilib qo'yadi mana shuning. Mana shu bolka chingalchi kuyni katta qilaman deb Rossiyada sovuqda ishlab yurdim man. Mana shu. Yaxshimisiz, kelin? Kim bu? Mol salom berishni ham bilmaydi. Ha, qizingiz Luba-ku. Ho'kizday bo'lib ketibdimi? Nechta edi o'zi bular? Ya tavba qildim, bolasining sonini bilmaydi bilay. Voy! Sen kimsan, ey? Точка ni xo'jayinimisan, kimsan? Sen kimsan? Bir uy Hey! sog'indim. Kim bu? Uyimizda begona xurros paydo bo'lib qoptimi? Kim bu? Kim bu bola? Sochi qora. Kim bu петух? Ey, dadasi, bu o'g'lingiz G'ani. Buni ham tuqqanding, ha? Dadang bu O'sha kuni uxlaylik dedim senga, ha?